So'nggi vaqtlarda avtomobil yo'llarida o'rnatilgan radar va kameralardan yashirinish maqsadida ayrim haydovchilar boshqaruvdagi avtomobilning davlat raqam belgisini turli vositalar bilan yashirish yoki o'zboshimchalik bilan yechib harakatlanish kabi holatlar tez-tez uchramoqda. Ana shunday holatlar Samarqand va Toshkent viloyatlarida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan aniqlandi. 2022 yil 6 aprel kuni soat 20:50 Samarqand viloyati hududidan o'tgan M39 avtomobil yo'lining 1076 kilometrida davlat raqam belgisini to'g'ri aniqlanishini cheklovchi vosita bilan yopib harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimi Ahmedov tomonidan to'xtatilgan. Kerak bo'lsa, mana ham yopib olasiz. Yo'q, emasjon. Kerak bo'lsa, bu yog'ini yopib olasiz. Haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127 moddasi 2 qism tartibida bayonnoma rasmiylashtirilib, Lacetti rusumli avtomobil ushbu kodeksning 291 moddasi tartibida vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Shuningdek, 2022 yil 6 aprel kuni Angren shahar hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi Yormatov tomonidan Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi to'xtatilib tekshirilganda, transport vositasining orqa tomonidagi davlat raqam belgisi yo'qligi ma'lum bo'lgan. Haydovchi ushbu holatni davlat raqam belgisi yo'qolgan, yo'qolganligi bo'yicha ijtimoiy tarmoqda ham e'lon berganman deya izohlagan. Vaholanki, avtomobilning yukxonasi tekshirilganda aynan ushbu davlat raqam belgisi o'zboshimchalik bilan yechib olinib, yukxonada saqlanayotganligi aniqlangan. Siz menga internet orqali ko'rsatyapsiz. Qani ko'rsating. Aka, bu aka yo'qolgan narsa, aka, to'g'risi bilmayman. Jiyanlar hazillashganmi, aka? Endi bunga jiyaningiz hazillashmaydi-ku. Aka, bagajni ochib yuboring. Yana bir marta qaytaraman. Bagaj yukxonani ochasizmi? Yuklaringizni tushiring. Hech kerak emas. Qo'ying joyiga. Qo'y, teskari qilib qo'ying. Ushbu haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125 moddasi 5 qism tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, Cobalt rusumli avtomobil ushbu kodeksning 291 moddasi tartibida vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Barcha haydovchilardan yo'llarda qoidalarga rioya qilib harakatlanishlarini so'rab qolamiz.